ma'lum turdagi mahsulot eksport yoki import qilinarkan aynan o'sha mamlakatning belgilangan qoidalarga mos kelishi talab etiladi bunda esa mahsulotning xavfsizligi sifati va kasalliklardan xoli ekani nazorat qilinadi buni qarangki urug'lar shu bilan birgalikda ko'chatlar urug' ko'rinishdagi ekish materiallari ham aynan talablar asosida tekshiruvdan o'tkazilar ekan mavzuni muxbirimiz toshkent viloyati misolida davom ettiradi toshkent viloyatining zangiota tumani turkiston mahallasida joylashgan ko'chat yetishtirishga ixtisoslashgan mas'uliyati cheklangan jamiyati pitomnikd turli xildagi mevali va manzarali ko'chatlar parvarish qilinadi bu yerda birgina atirgulning dan ortiq turi 100 ga yaqin xilini uchratish mumkin 84 gektar yer maydonining 20, 20 gektari aynan atirgul ko'chatlari uchun ajratilgan Pitomnik egasi faxriddin aka Sayfuddinov 30 yildan beri gulchilik bilan shug'ullanar ekan bu atirgullarni shu hozirgi shu kunda mana eksportga uh, moslab yetishtirib kelyapmiz buning uchun biza o'sha seleksiyasi ustida ishlaymiz zamburug'li kasalliklarga yoki har xil hasharotlarga qarshi kurashib turamiz undan tashqari mana viloyatimiz tumanimiz karantin xodimlari kelib doim nazorat olib borib turishadi kerakli maslahatlarni berishadi biz ular bilan maslahatlashgan holda jahon talablariga to'g'ri keladigan holatda e, ko'chatlarni yetishtirib eksport qilamiz joriy yilda mazkur pitomnikda yetishtirilgan bir million dona atirgul ko'chatini rossiya federatsiyasiga eksport qilish ko'zda tutilgan ayni maqsadda gullar maxsus nazorat ostida parvarish qilinib tegishli tartibda tekshiruvdan o'tkazib boriladi navbatdagi ana shunday tekshiruv odatdagidek o'simliklar karantini va himoyasi agentligining toshkent viloyat boshqarmasi tomonidan amalga oshirildi tekshiruv chog'ida atirgul ko'chatlaridan namunalar olinib markaziy laboratoriyaga yuborildi tadbirkorimizga ko'maklashish maqsadida dara nazorat o'tkazib rossiya davlati talablariga mos keladigan kasallik va zarar kunandalardan xoli bo'lgan atirgul ko'chatlarini eksportga tayyorlayapmiz eksport qilishga mo'ljallangan atirigul ko'chatlarimiz kasallik va zarar kunandalar aniqlanmadi rossiya davlati talabiga mos ravishda eksportga yo'naltiriladi bilasiz bugun butun dunyoda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishda kimyoviy vositalardan voz kechilmoqda uning o'rniga biologik o'g'itlardan foydalanish talab etilmoqda ayni talab manzarali ekinlar uchun ham amal qiladi zangiota tumani nazarbek hududida joylashgan korxonada kaliforniya chuvalchanglari asosida foydali biologik o'g'it tayyorlanadi u bir kvadratda bir bir million atrofida chuvalchang bo'ladi endi yani,, an ko'payish kamayish holatlari bo'ladi suv so, kamaysa namligi nam bor joylarga qochadida kam ko'p bo'lishi mumkin lekin chuvalchang qancha ko'p bo'lsa shuncha tez обработка bo'ladi mana mana bu yoqna yuvib olib kelib bu buyoqda mana bunaqa to'plab mana shu holatda обработка qilinadi tadbirkorning aytishicha tabiiy holatda mahalliy o'g'it tayyorlash 3 oy va undan ortiq vaqt talab qilar ekan mazkur usulda esa 1 oyda biologik o'g'it olish mumkin bu ham vaqtni ham mablag'ni tejaydi shu bois mutaxassislar barcha fermer xo'jaliklariga ushbu turdagi o'g'itlardan foydalanishni targ'ib etishmoqda